Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi va davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi tezkor xodimlari tomonidan o'tgan 40 kun ichida hududda xavfsizlikni ta'minlash, jinoyatchilikka qarshi kurashish hamda jamoat tartibini saqlash maqsadida keng ko'lamli tezkor qidiruv tadbirlari amalga oshirildi. Yurt tinchligi va xalq osoyishtaligini ta'minlash yo'lida o'tkazilgan ushbu tadbirlar tizim xodimlarining fidoyiligi, jasorati va professional salohiyatini yana bir bor namoyon etdi. O'tkazilgan nazorat tadbirlari davomida jami 2650 ta tezkor qidiruv tadbirlari tashkil etilib, holatlar yuzasidan 439 ta jinoyat ishi qo'zg'atildi. Turli yo'nalishlardagi 146 ta ochilmagan jinoyatlar fosh etildi. Shuningdek, qidiruvda bo'lgan 147 nafar shaxs ushlandi. 79 nafar bedarak yo'qolgan fuqarolar topildi va oilalariga sog'-salomat qaytarildi. Giyohvandlikka qarshi kurashish yo'nalishida 186 ta jinoyat holati aniqlanib, noqonuniy muomaladan qariyb 30 kilogramm giyohvandlik vositalari hamda 2405 dan ortiq kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari muomaladan olindi. Shuningdek, giyohvandlik vositalarini yashirin ravishda tarqatish bilan bog'liq 40 ta zakladka holati fosh etildi. Bu bilan fuqarolarimiz, ayniqsa yoshlarning zaharlanishi oldi olindi. Uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashda ham salmoqli natijalarga erishildi. 132 ta jinoyat holati aniqlanib, 131 nafar shaxs jinoiy javobgarlikka tortildi. Natijada 8 dona ov miltig'i, 3 dona pnevmatik qurol hamda 211 dona o'q-dorilar daliliy ashyo sifatida olindi. Bundan tashqari, huquqbuzarlardan 364 dona o'tkir tig'li jismlar, pichoq, kastet va boshqa vositalar daliliy ashyo sifatida olindi. Kiberjinoyatchilikka qarshi kurashish yo'nalishida ham samarali ishlar olib borildi. Ayniqsa, 224 ta kiberjinoyatlarni fosh etilgani fuqarolarimiz manfaatini himoya qilish va zamonaviy tahdidlarga qarshi kurashishda muhim natija bo'ldi. Bu natijalar Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlarining yuksak mas'uliyati, fidokorona mehnati va vatanga sadoqatining amaliy ifodasidir. Ularning sharafli xizmati tufayli viloyatimizda tinchlik, osoyishtalik va xavfsizlik muhiti yanada mustahkamlanmoqda. Bu kabi tezkor qidiruv tadbirlari haftada 7 kun 24 soat davomida izchil davom ettirilmoqda.